Yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Rahmat. Iye. Aka, boshqa mashina chaqiraymi? Bu роддом ga edi-da, chiqolmaydi hech kim. Olib kirib berish kerak. Ha, yo'q, xijolat bo'lmang, olib kirib beramiz. Oyoqlarim yonimda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Polvon necha yosh? 11 yosh. Ha, aka, sal xijolat bo'lyapman. Hammasi joyida, aka. Xijolat bo'lmang. Manzilni kirgizib qo'yganman, Xo'p bo'ladi. kartadan pul o'tkazib qo'yganman aka. Xavotir olmang. Sog' bo'ling. Ketdikmi o'g'lim? Ha, E, bormisan? Borman, borman o'rtoq. Yaxshi. Yaxshimisan? Tuzukmisan? Ha. Charchamayapsanmi? Rahmat. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Vahima qilib chaqirib olding? Yengillik bor. O'g'ilchani bilasan, qobiliyatli. Shunga olimpiadadan chempion bo'lib keldi. Moskvadanmi? Moskvadan. Voy, zo'r bo'pti-yu. Endi bir elga oshib bermoqchi. E, xolmang qo'shni, yaxshimisiz? E, qo'shni yaxshimisiz? Tuzukmisiz? O'tiravering, o'tiravering. Yo'q, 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 tushmang, tushmang. Sog' Rahmat. salomatmisiz? O'zingiz Uyinglar yaxshimi? yaxshimisiz? Tinchmisiz? Rahmat. Hammasi yaxshi. O'g'ilchani aylantirib kelyapsizmi? Ha, dastyorim-ku mani. Ishdan tushunarli, qaytayotgandik. tushunarli. Ha, yaxshi, yaxshi. Jiyan, sen yaxshimisan? assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. O'rtog'ingni ko'rdingmi, tabrikladingmi? Olimpiadadan chempion bo'lib keldi. Yo'q amaki, vaqtim bo'lmadi. Adamlar kun bo'yi ishlaydik. Ha, shunaqami? Mayli, mayli. Ishlab charchab qolaman-da, ertaga tabriklab qo'yarman. Ha, mayli, yaxshi. Siz charchamayapsizmi qo'shni? Yaxshiman. Rahmat. Aka, narsalaringizni ham berib qo'ydik egasiga. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p aka, sog' bo'ling, rahmat. Ha, qo'shni chiqing, choy qilamiz, a? Salomat Mayli, bo'ling. qo'shni, Xo'p. rahmat. Xo'p. Charchamang. Qo'shningmi o'rtoq? Ha, yon qo'shni. Bolasi bilan birga dastavkada ishlashdan xabaring bormidi? Yo'q, xabarim yo'q ekan. Bugun bildim. O'g'li menimcha o'g'ling tengi bo'lsa kerak a? Shunaqa. Bu bolani ham olimpiadalarda yutib, yaxshi o'qishga haqqi bor. Lekin shunchaki imkoniyati yo'q xolos. O'rtoq, elga osh bergandan ko'ra shu pulni qo'shningga ber. O'g'li o'qisin. To'g'ri aytyapsan. O'zim bilan ovora bo'lib, qo'shnimni unutibman.